kuvvat, zabardast yigitlar bar. Qo'lida tinch bugun qishlog'u shahrim. Bormoqda mustahkam birdamlik sari. Bu mening armiyam, bu mening faxrim. Timur tuzuklarin dilga jo qilgan. Baralla kuylagay sermano madhim. Yurtining sharafin nomus or bilgan. Bu mening armiyam, bu mening faxrim. Ular uchun yor bo'lmoq sharaf shon bizga. Ularga sadoqat yurakda ahdim. Bu iqbol kulgandir har o'zbek qizga. Bu mening armiyam, bu mening faxrim. Toliqmasin zinhor burgut ko'zlari. So'zlari keskirdir, tik tutar qaddim. Hatto toshda qolgay o'kdam izlari. Bu mening armiyam, bu mening faxrim.